Ötken yili Şvetsiya Kralı Karl Gustav özining BMW avtomobilida 110 km bilan chegaralangan yo'lda soatiga 140 km tezlikka chiqqanida qo'lga tushgan. Rolda qirolni tanib, boshqa haydovchilar uni videoga olib, jurnalistlarga jo'natishgan. Darhol janjal boshlandi. Fuqarolar va siyosatchilar bir necha kun davomida bayonotlar va g'azabli murojaatlar bilan chiqishdi. Oddiy fuqarolar gapirishdi, qirolni tanqid qilishdi. Qirol hatto kechirim so'rashga ham majbur bo'ldi. Yoki mana bu yana bir holat. 2 yil oldin yo'l harakati xavfsizligi xodimlari Shvetsiya qiroli boshqarayotgan mashinani to'xtatib, qirolni hushyorlik, alkogol iste'moli nazoratidan hamma qatori o'tkazishmoqchi bo'lgan. Lekin patrul boshlig'i qirolni tanib qolib, uni qo'yib yuborgan. U darhol jurnalistlarga ma'lum bo'lgan va gazetalarda yozildi, televizorlarda ko'rsatildi. Qirol farzandlariga ham jamiyatni e'tibori juda kuchli. Bir necha yil oldin qirolning qizi Malika Madlen, prinsessa Madlen deb atashadi. O'zining shaxsiy Volvo avtomashinasini faqat jamoat transporti uchun mo'ljallangan yo'ldan haydab ketayotganida politsiya tomonidan to'xtatilgan. Shvetsiya qirolining qizini to'xtatganini ko'rgan politsiyachi nima qildi? Kechirim so'rab uni qo'yib yubordimi? Albatta yo'q. Politsiyachi qirolning qiziga hamma qonun oldida teng. Siz qonunni buzdingiz va 1000 krona taxminan 120 dollar miqdorida jarima to'lashingiz kerak dedi va jarima to'latdi. Erkin matbuot va muxolifat mavjud jamiyatda hamisha hokimiyat vakillari ustidan nazorat mavjud. Men sizga qirol va malika bilan bo'lgan bir nechta holatlar haqida aytdim. Endi tasavvur qiling, qonunni buzgan vazir yoki deputatning taqdiri nima bo'lishi mumkin? Qonunni buzgan vazir, o'rinbosarlar, hokimlar o'z ishlarini tashlab ketishga majbur bo'ladilar va ularni davlat ishiga ishida qayta paydo bo'lmasliklari uchun qattiq nazoratga olishadi. Afsuski, O'zbekistonda qonunni buzgan davlat xizmatchilari 1001 marta kechiriladi va yana qayta davlat ishlariga jalb qilinadi. Bundan oddiy odamlar aziyat chekadi.